Mani erim menga umuman sovg'alar bermaydi. Man buni tushunaman, chunki man yaxshi ayolman. Mani erim dugonalarim bilan uchrashishga ruxsat bermaydilar. Buni ham tushunaman, chunki bu ularga yoqmaydi. Menga ham yoqmaydi, chunki man yaxshi ayolman. Mani erim xiyonat qildi. Man uni kechirdim. Chunki man yaxshi ayolman. Hammamizni bolalikdan shunday katta qilishgan: yaxshi qiz bo'lgin, yaxshi qiz bo'lgin, keyinchalik yaxshi turmush o'rtoq, yaxshi ayol bo'lgin, yaxshi bo'lgin, yaxshi bo'lgin, yaxshi bo'lgin. Yaxshi bo'lish bu chidashmi? Ichiga yutish, chidash, chidash, chidash va o'tib ketishmi? Qulay bo'lishmi yoki qul bo'lishmi? Nima deb o'ylaysiz, azizlar? Yaxshi ayol bo'lish yaxshimi? Kommentariyda o'z fikringiz bilan bo'lishing.